Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli görürmenler. İstiqlal kündülük haberlerini görüşüngana kızgın karşılamız. Men Erşidin Ediqot. Tövende vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibiga alaqadar muhim haberlerini huzurunla sunumuz. Qani diqqatinglar ekranımızda bolsun. Xitoy Sharqiy Turkistonga oqqullarni taklif qiladigan yangi harakat boshladi. Xitoy Sharqiy Turkistonni butunlay xitoylashtirish plani bo'yicha Sharqiy Turkistonga Xitoy oqqullarini yerlashtirish, tabiiy boyliqlarni texmo keng ko'lamda bulang-talang qilish uchun atalmish kasbiy xodimlarni taklif qilish, ixtisoslik doktor taklif qilish nomida Xitoy o'lkalaridan 1000 doktor taklif qilish harakatini boshlagan. Tangridağ to'rining xabar qilishicha, 16 yanvar atalmish Xinjiangning 1000 ixtisoslik doktor kirgizish plani Xinjiangda boshlangan bo'lib, tunji qarorda butun dunyodan 1000 dan kam bo'lmagan doktor qabul qiladi ekan. Xabar qilinishicha, bu planni Xinjiang shahrining atalmish Xinjiangga nishonliq yordam berish xizmati oldingi saf qo'mondonlik shtabi, atalmish Xinjiang ixtisosliklar taraqqiyot guruhi cheklik mas'uliyat shirkati, Xinjiang shaharlik ixtisosliklar guruhi cheklik shirkati birlikda yo'lga qo'ygan. Boshlanish yig'ini naq maydonga Xinjiang universiteti, Nanfang fan texnika universiteti, Hong Kong Xitoy tili universiteti, Tsinghua universiteti, Xinjiang xalqaro aspirantlar instituti, Beijing universiteti, Xinjiang tadqiqotchilar instituti qatorliq Xitoy ichidagi nuqtaliq oliy maktab o'quvchilar xizmati bo'limining xizmatchi xodimlari va 100 ga yaqin doktor qatnashgan. Bu qitimqi qabul qilishda Xitoyning diqqatini Sharqiy Turkistonning neft, tabiiy gaz, ko'mir, qazilma boyliq, yezi egiligi qatorliq yadroliq kasblar to'piga markazlashgan. Xitoy 2023-yilining 5-ida mazkur harakatining salmoqini oshirgan bo'lib, 2024-yilning 5-ida Sharqiy Turkistonning har qaysi joylarida maxsus xizmat o'miki tashkillanib, Xitoy o'lkalaridagi ko'plagan oliy maktablarga avatilgan edi. Mazkur o'maklar har qaysi oliy maktablardagi Xitoylarni ixtisosliklarni taklif qilish nomida Sharqiy Turkistonga yerlashishga tashviq qilgan edi. Yaqinqi yillarda Xitoy Sharqiy Turkistonda zo'r turkumdagi Uyg'urlarni ishincha emgakchilarni yo'tkab ishga o'rinlashtirish nomida Xitoy o'lkalariga surgun qilib, orqadan har xil nomlar bilan Sharqiy Turkistonga Xitoy oqqullarini yerlashtirgan. Kuzatuvchilar Xitoyning Sharqiy Turkiston xalqini bostirish, majburiy emgakka silish, surgun qilish qatorliq vositalar bilan Sharqiy Turkiston zaminini to'liq yutib olish, butunlay xitoylashtirishdan iborat razil maqsadiga yetish uchun alohida yuqori ta'minotlar, turlik nomlar bilan Xitoy oqqullarini ko'chirib kelish harakatini izchil davomlashtirayotganligini va davomli kuchaytirayotganligini bildirishmoqda. Tayland hukumati Uyg'urlarni qaytarmasligini aytgan bo'lsa-mu, andishalar davomlashmoqda. Muhojiratdagi Uyg'urlarning va xalqlarning bisimiga uchrayotgan Tayland hukumati Uyg'urlarni Xitoyga qaytarish plani yo'q ekanligini e'lon qilib, 48 Uyg'urning taqdiri aniq emas, amaldorlar munosabatli qonuniy asoslarni ko'zdan kechirdi dedi. Ammo Uyg'urlarning davomli xatar ichida turayotganligi ilgari surilmoqda. Tayland ulus to'rining 17 yanvar xabar qilishicha, Tayland mudofaa ministri Phumtham Vichaychai hukumatning Uyg'urlarni Xitoyga qaytarish plani to'g'risidagi xabarlarini rad qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, Adolat partiyasi parlament a'zosi Kannavi Subsial Facebook hisobida Uyg'urlarni Xitoyga qaytarish masalasining juma kuni Davlat bexatarlik kengashi yig'inida muzokara qilinadiganligi haqida yozma uchur tarqatgan. Mudofaa ministri Phumtham yozmaga inkas qaytarib, Kanavidan Uyg'ur masalasining kun tartibda borligini qandoq bilganligini so'ragan. Ammo Kanavi bu masalani yaqinda Birlashgan Davlatlar Tashkilotining musofirlar ishlari oliy komissarining andishasini ifodalashi sababidan kelib chiqqanligini bildirishgan. Phumtham bu masala yig'inda tilga ilingan bo'lsa-mu, har qanday harakatning qonunga uyg'un bo'lishini kafolatga ega qilish, Tayland va xalqaro jamiyat uchun masala keltirib chiqarmaslik uchun munosabatli qonuniy asoslarni ko'zdan kechirish kerakligi, bundaq ahvol yuz berganda muvofiq tadbirlarni qo'llanish uchun bu masalani tekshiruvchi amaldorlarga topshirilganligini bildirgan. Tayland mudofaa ministri Phumtham navbatda yana muavin bosh ministri bo'lib xizmat qilayotgan bo'lib, u ilgari Taylanddan Uyg'urlarning qaytarib o'tilganligini, ammo navbatda tutib turilgan Uyg'urlarni darhol qaytarish planining yo'qligini ta'kidlagan va Xitoyga qaytarish planlanganligi haqidagi xabarlarni rad qilgan. Xabarda qayd qilinishicha, hammaga adolat munbiri uyushtirgan Uyg'urlarni qutuldirish harakatida 10 yanvar bir bayonot e'lon qilib, Tayland hukumatini Uyg'ur panohlik tilaguvchilarini Xitoyga qaytarish planini darhol to'xtatishga chaqirgan.
Bayonotda yana Tayland hukumatining bunda qarorning Uyg'urlarning hayotini xavfga uchiradiganligi va xalqaro inson haqlari o'lchamlarini dafsanda qilganligi to'g'risida ogohlantirish berilgan. Hammiga adolat munbirining deyishicha, ular Bangkokdagi Tayland ko'chmanlar markazida tutib turilgan Uyg'urlardan yaqinda xabar topshirib olgan bo'lib, Tayland doiralari tutqunlarni qaytarish maqsadida Uyg'urni jadval turg'izishga majburlagan. Dastlabda ixtiyoriy deb ko'rsatilgan bu harakat 8 yanvar boshlangan va 9 yanvar kuchaygan bo'lib, tutqunlar bu sabablik ochliq e'lon qilgan. Halbuki Taylanddagi Uyg'urlarning navbatda Xitoyga qaytarilish ehtimolligining cho'ng ekanligi to'g'risida xabar tarqatilgan bo'lib, ijtimoiy taratqularda Taylanddagi Uyg'urlarni Xitoyga qaytarmaslik haqidagi jiddiy chaqiriqlar, talablar davomlashmoqda. Tutqundagi Uyg'urlar 12 yanvar Tayland doiralarining o'zlarini Xitoyga topshirib bermoqchi bo'lganligi haqida qutqizish murojaatnomasi e'lon qilgan edi. Murojaatnoma tarqalgan hamon Turkiya, Norvegiya, Gollandiya, Amerika qatorliq ko'plagan davlatlardagi Uyg'urlar tashkilotlari harakat boshlagan va namoyish tashkillagan bo'lib, Taylanddagi Uyg'urlarning masalasi xalqaro jamiyatda kuchli kun tartibga kelgan edi. Növətdə Taylandda 48 Uyğur Xitayning töhmeti sababli tutub turilayotgan bo'lib, ular Xitayning Sharqiy Turkistondagi irqiy qirg'inchilik siyosati sababli 2013-yili Sharqiy Turkistonning Qashqan. O'z vaqtida Tayland doiralari tutqun qilgan Uyg'urlarning soni 300 ga yaqin bo'lib, navbatdagi 48 Uyg'ur ularning bir qismi hisoblandi. Tayland hukumati 2015-yili yuzlagan Uyg'urni Xitoyga qaytarib bergan bo'lib, xalqaro jamiyatning qattiq tanqidiga uchirgan edi. TikTokning Amerikadagi taqdiri davolg'ib turmoqda. Amerika Oliy sud mahkamasi hukm chiqarib, davlat bexatarligining so'z erkinligidan muhim ekanligini ta'kidlagan. Buning bilan 19 yanvardan boshlab butun Amerikada Xitoyning qisqasin hambaharlash detali TikTok cheklanadigan bo'lib, Prezident Donald Trump mazkur qonunning ijro qilinishini to'xtatib turganligini aytgan. Amerika ovozining xabar qilishicha, Amerika Oliy sud mahkamasi 17 yanvar Xitoyning qisqasin hambaharlash supsi TikTok masalasi haqida hukm chiqarib, Federativ sud mahkamasining asldagi hukmini saqlab qolgan. Hükümge asasen, agar TikTokning ana şirketi ByteDance Amerikadagi mulozimatini birer Amerika şirketiga setib bermagan taqdirda 19 yanvardan boshlab butun Amerikada TikTok app detalining cheklanadiganligini qaror qilingan. Oliy sud mahkamasining 9 bosh sudchisi birdak TikTok bilan Xitoy rejimi o'rtasidagi munosabat keltirib chiqargan davlat bexatarlik xavfining TikTok supsiga chetishliq 170 million ishlatuvchining so'z erkinlik huquqiga bo'lgan ta'siridan cho'ng ekanligini bildirgan. Amerika Adliya ministrligining deyishicha, 19 yanvardan boshlab TikTok app detalining Amerikadagi mulozimati amaldan qoldirildi ekan. Bu TikTokning yangi ishlatuvchilarni qo'shilmaydiganligini ko'rsatgan. TikTokning ana şirketi ByteDance 19 yanvargacha mulozimatini Amerika şirketiga setib berish buyrug'ini ijro qilmagan bo'lib, Alma şirketi va Google şirketining app do'konlaridan elib o'tilgan. Ammo TikTok şirketi Amerikadagi mulozimatini asliga keltirganligini aytgan. Buning sababi Donald Trump vazifaga o'ltirgan tunji kuni TikTokni cheklash qonunini vaqtliq to'xtatib qo'yish haqida ma'muriy buyruq tushirganligini aytgan. U TikTok şirketining Amerikadagi tijoratini muvofiq bir shirkatga setib berishi uchun yetarlik vaqt hozirlab berishini maqsad qilganligini bildirgan. Amerika Xitoyga qarshi Hind Tinch okean rayonidagi bazalarini kuchaytirdi. Amerika Hind Tinch okean rayonidagi havo armiya bazalarini kuchaytirib, Xitoydan kelishi mumkin bo'lgan hujumdan mudofaalanmoqchi bo'lgan. Amerika ovozining 18 yanvar xabar qilishicha, Amerika Tinch okean havo armiyasining bayonotchisi Amerikaning Hind Tinch okean rayonidagi havo armiya bazalarini hujumdan saqlash uchun kuchaytirayotganligini aytgan. Shuning bilan birga kishilar Yaponiya, Filippin va Koreya qatorliq joylardagi havo armiya bazalarining Xitoyning zarbasiga uchrash mumkinchiligidan andisha qilmoqda ekan. Bayonotchi bayonotida biz urush maydonidagi vaziyatimiz, jang ustunligimiz va ittifoqdoshlar ham sheriklar bilan bo'lgan birlik sapni davomli yaxshilayotimiz. Tinch okean havo armiyasi har kuni erkin va ochiq Hind Tinch okean rayoniga tahdid soladigan har qanday ishga taqobil turishga tayyor degan. Bayonotchi 14 yanvar Amerika ovoziga yana biz aerodromni mustahkamlash va bino qurilishi qatorliq urush maydonidagi baza va aslahalarning chidamchanligini va hayot qilish iqtidorini o'stirish, shundoqla xodimlarimiz va mol-mulkimizni qo'g'dash uchun ilg'or bexatarlik sistemasiga xarajat ajratishni davomlashtiryapmiz degan.
Bayonotchi so'ziga yana 2024-yillik Tinch okean to'salg'u tashabbusi orqali havo armiyasining Hindi Tinch okean rayonida yetkazish, saqlash iqtidorini yaxshilash va uskuna, o'q-dori va materiallarni oldin o'rinlashtirish uchun 916,6 million Amerika dollari xarajat ajratganligini ilova qilgan. Bildirilishicha, Tinch okean to'salg'u tashabbusi parlament 2021-yili tuzgan bir qator davlat mudofaa strategiyasi bo'lib, Amerikaning Hindi Tinch okean rayonidagi nishoni asosligi Xitoyga taqobil turishini maqsad qilgan. Hürmetli ko'rurmanlar, bugungi xabarimiz mushu yerda oyoqlashdi. Ko'rguninglarga rahmat. Ertadagi programmada ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Allohga omonat.